Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun Hazarash dehqon bozoridan narx-navolar. Ya. Assalomu alaykum, qalasiz? Almon necha so'm bo'ldi bu? 10 ming so'm. 10 ming so'm ya. Qo'shroq. Nerki bu? Bag'atga. Qulani? Ular ham. Bu nasıl oturmadı bu? Yo'q, qolma. Qolma ya. Bu ne? 15 ming so'm. 15 ming so'm. Qartalasar yo'q bu. Nasıl oturmadı? 20 ming so'm. Üstünde kelsalam joy bo'ladi yani. Hozir. Ananas ne? Ananas 25 ming so'm. 25 ming so'm ya. Kivilar ne? Kivilar 25 ming so'm. 25 ming so'm. Bular ne? Bular nerede? Yaxshi qil 28lik. 28. Yaxshi qilay. Original. Sifat garanti. Bonusizga? Pomidor necha so'm qoldi bu? 22 ming so'm. Limonlar ne? Limon 38. 38. Anorlar ham bor ya. 25 tane. Bana ne? Bana 25 so'm. 20 ming so'm. Osiyo skidkada. Osiyo skidkada. Ya xurmolar ham bor ham bor. Xurmo necha so'm deysiz? 10 ming so'm. Yana ustunda kelsa ham joy bo'ladi yani. Yaxshi so'rasa shunda.